Kuchli davlatning kulguli qonunlarini izohi bilan birgalikda sizga taqdim qilishda davom etamiz. Anglaganingizdek, turfa olamning hozirgi videoroligi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi kulguli va aqlga sig'mas qonunlar to'g'risida bo'ladi. Mazkur videorolik ikkinchi qismligini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Demak, boshladik. Montana shtatining Kalispil shahrida yosh bolalar do'kondan shirinlik sotib olmoqchi bo'lsa, ular albatta shifokordan ma'lumotnoma olib borish kerak. Bu bo'lg'usi yigitcha shirinlik iste'mol qilishi mumkin deb. Bizningcha qonunni chiqarayotganlar yo bolalarning dushmani, yo ular shirinlik sotadigan do'konchilarning dushmani. Nevada shtatidagi Evrika shahrida mo'ylovli erkaklarga ayollarni o'pishi mumkin emas. Ha, ishoning, bu qonun bilan taqiqlangan. Bu yerdagi erkaklarga mo'ylov chiqmasa kerak, yoki qonunni o'ylab topgan odamning xotini mo'ylovli kishi bilan yurib ketgan. Texas shtatida Vako nomli shahar bor. Shu shaharda banan poslog'ini ko'chaga tashlagan odam qamaladi. Nima emish, otlar toyib yiqilib jarohat olarmish. Bu shaharda faqat otlar yashasa kerak, yoki ot ishqibozlari. Endi Texas shtatidagi umumiy qonun. Shtatda Britaniya ensiklopediyasi sotish taqiqlanadi. Negaki u kitobda piva tayyorlash uchun eng muhim formula chop etilgan. Nima, piva tayyorlashni istagan odam boshqa yerdan uni topolmaydimi? Missuri shtatining St. Louis shahrida o't o'chiruvchilar ayol kishini agar u tungi ko'ylakda bo'lsa, o't ketgan paytda birinchi bo'lib qutqarishi kerak. Bu endi haqiqatdan kulguli. Bu shahar o't o'chiruvchilari umuman ishdan bo'shamasa kerak bizningcha. Connecticut shtatidagi Hartford shahrida erkaklar o'z xotinini yakshanba kuni o'pishi shtat qonuniga ko'ra taqiqlanadi. Ha, o'pmay ham amallasa bo'ladi-ku. Bir kun o'tadi, ketadi demoqchimiz. Indiana shtatining Whitfield shahridagi mitinglarda ayollarga ichki kiyimda mitingda qatnashish mumkin emas. Nimaligini qancha izlasak ham topolmadik. Bizningcha mitingda qatnashadigan erkaklar yalang'och xotindan qo'rqsa kerak. Hozirgi o'qiydiganimiz boshqacharoq. Wyoming shtatining Lander shahrida katta yoshdagi kishilarga ayol ham erkak ham qish oyida har oy bir martadan ortiq vannada cho'milish mumkin emas. Buni qanday aniqlashadi bilmadik. Yo, hammani vannasida kamera bormikan? Delaware shtatidagi Whiteville shahrida ayollarni erkakdan oldin birinchi bo'lib turmush qurishga taklif qilsa, bezorilikda ayblab qamashadi. Bechora ayollar. Kentucky shtatida bir inson 4 martadan ortiq turmush qursa va buni kimdir bilib qolsa, u albatta qamaladi. Bunga izoh topolmadik. 4 marta turmush qurgan 5-sini ham qurishga urinish tabiiy. Arizona shtat qonuniga ko'ra erkak kishi o'z xotinini bir oyda bir marta urishga qonun bilan ruxsat etilgan. O'rta osiyolik erkaklarga bu qonun shart emas. Gapimiz to'g'riligini ko'pchilik isbotlaydi. Kentucky shtatining qonuniga ko'ra agar ayol kishi tungi klubga otlanmagan bo'lsa, ichki kiyimda yo'l chetida yurish taqiqlanadi. Agar tungi klubga bo'lsa, ikkita politsiyachi to tungi klubga kirgunga qadar u ayolga hamrohlik qiladi. Ichki kiyimdagi ayolni tungi klubga borish shartmikan? Georgia shtatining Atlanta shahrida sassiq odamlar jamoat transportida yurishi mumkin emas. Agar sezib qolishsa qamashadi. Uni qamamay yuntirishsa kerak bizningcha. Ohio shtatidagi Pauling shahrida politsiyachilarga itlarni tishlash huquqi berilgan. Shu qonun teskarisi bo'lishi kerak-ku. Bu qonun ko'pchilikka ma'lum. Kentucky shtatidagi Lexington shahrida muzqaymoqni cho'ntakda olib yurish qonun bilan taqiqlanadi. O'zini muzqaymog'i bo'lsa, uni qayerga solgani bilan kimning nima ishi bor?